Assalomu alaykum azizlar. Bu yana men hacker kanali admini saytining siz bilan birga. Bungi videomizning mavzusi bu mobil kanali uchun top 5 ta banner haqida bo'ladi. Bizning kanalimiz hacker obuna bo'ling, do'stlaringizni chaqirishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmalarini bosib keting. Sababi keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun like bosib bizlarni qo'llab-quvvatlang. Sizlarning har bir like'ingiz menga motivatsiyalashadi. Yanada yangi videolar chiqarishimga yordam beradi. Kommentarda esa o'z fikrlaringiz va savollaringiz bo'lsa qoldirishingiz mumkin. Ha, aytgancha do'stlar, mening kanalimning obunachilari 34 taga yetdi. Shunga sizlarga kattakon rahmat deb qolardim. Kelinglar endi shuni 40 taga yetkazsak. Agar do'stlaringiz bo'lsa, do'stlaringizga bizning videolarimizni yuboring. Obuna bo'lmasangiz obuna bo'ling va agar ikkalasini ham qila olmasangiz shunchaga like bosib bizning videomiz tarqalishiga yordam bering. Mana azizlar, bugungi qisqagina namoyishli videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizning kanalimiz hacker obuna bo'ling, do'stlaringizni chaqirishni unutmang. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib keting. Sababi yangi videolarimiz chiqqanda o'tkazib yubormaslik uchun like bosib bizlarni qo'llab-quvvatlang. Sizlarning har bir like'ingiz menga motivatsiya ulashadi, yanada yangi videolar chiqarishimda yordam beradi. Kommentarda o'z fikrlaringiz yoki savollaringiz bo'lsa qoldirishingiz mumkin. Sog' salomat bo'ling.